14 yoshida mashina bozorida mashina yurib yurgan bolaman. Как раз o'sha mashinadan chiqqan X5 bilan X7 dan migalkalar bilan. Nimaga kirib ketganman? Eng qizig'i bu savolga javob hali hech kimda yo'q. Bitta kamar taqib qo'ying lozim. Press qahramon atmetga tashlashni. Stejni ham o'zim qilaman. Birinchi biznesim o'xshamagan. Bez nomer haydab chiqib ketishdi. Ha, men emas edim. Oxirgi hodisalardan keyin O'zbekistondan ketaman. Adam davlat ishchisilar. Shuni olib to'g'ri ketaveradi. Hozir yana 10 sutka shunga. Bizga bu foydaga o'ynadimi? Haqiqatan foydaga o'ynadi. Motorida stage 2, korobkasida stage 3. Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Biz yosh tadbirkorlarni ko'rsatishda davom etamiz. Bugun biz Uzbelas Performance'ga tashrif buyurganmiz. Bu brend asoschisi yosh tadbirkor hisoblanadi. Birgalikda o'zlari bilan tanishib, полностью biznesni ko'rib, tanishtirib chiqamiz. Tayyor bo'lsanglar ketdik. Mana o'zlar assalomu alaykum. Asad aka, assalomu alaykum. Yaxshimi? Asad aka, sizga mikrofon beraman. Da, конечно. Shuni mashina taqolasiz. Bugun endi полностью o'zingiz biznesingizni ko'rsatasiz. Nima, qanaqa boshida nimalar bo'lgan, qanaqa bo'lgan, ochilishi qanaqa bo'lgan, shuni tushuntirib berasiz. Da, конечно. Birinchi sizdan boshlasak, o'zingiz haqingizda qisqacha tanishtirib bersangiz bilmaganlarga. Meni bilmaydiganlar ko'p emas, meni fikrimcha. Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Temur aka va ular jamoalar xush kelibdi. Uzbelas uyimizdamiz. Meni ismim Asadbek, tanimaganlarga. 23 yoshli yosh tadbirkorman. Yaqinda oxirgi xabarlardan keyin meni juda ko'p odamlar tanib qoldi. Lekin men o'sha Asadbekman. Menda hech narsa o'zgarmagan. Biz o'zimizning tadbirkorlik faoliyatimizdan dalish yurg'izmoqdamiz. Tushunarli. Aslida aka, mana 23 yoshdaman dedingiz. O'zi imенно mashina sohasiga qiziqish qayerdan paydo bo'lgan yoki shunaqa yo'nalishda o'qiganmisiz? Shu haqida qisqacha aytib bersangiz. O'qishga keladigan bo'lsa yo'q. Mashinalar haqida hech qachon o'qimaganman. Eng qizig'i, hikmat nimadan iborat? Mashinalarga qiziqish yo'da tursin. Men Asadbekmanki, shu 14 yoshida mashina bozorida mashina yurib yurgan bolaman. Arodan chelikda suv to'ldirib, Sergeli mashina bozor kim tanisa, o'sha yerda mashinalarni yuvardim 10 ming so'mdan. Matizlarni sotuvga tayyorlardim. O'sha yerdan уже sevgi paydo bo'lgan. Mashinalarni yuvayotganimda egalaridan ruxsat so'rab, ichida o'tirib, rullarni ushab. Mana Xudoga shukr, shunaqa nasib qilgan ekan bizga, o'zimizning tuningimizga chom kelib oldik. Ko'pchilik o'ylaydi, sizni qanaqadir u boyi bolasi o'sha orqasidan qilgan deb. Shu haqida ham qisqacha aytib bersangiz. Yo'q, bu narsa menga yoqadi bir tarafdan. Boyi bolasi deb o'ylasa, bir tarafdan menga yoqadi, lekin achchiq haqiqatmi yoki bu haqiqatmi? Boyi bolasi emasman. Alhamdulillah, adam menga hamma narsa berganlar. Yoshligimizda hech narsadan biz muhtoj bo'lmaganmiz. Adamlar bizga hamma narsa berganlar. Nima deydi, ilmdan tortib sportlarda qatnashishgacha borlariga ming xalla shukr. Adamga har doim adamga ravnyatsiya qiladigan insonman. Adamga yetib olishga harakat qilaman. Adamgacha menda juda katta masofa, lekin boy oiladan emasman. Sekin yo'limizni qurib kelgan insonlardanman. Shular, nimaga bo'lsa odamlarda bunaqa tushuncha bor, nima deb o'ylaysiz? Bir tarafdan shu narsaga juda ko'p harakat qilganman. Brend shunaqa qurilgan. Uzbelas brendi shunaqa qurilgan. Bu o'ylangan. Da, mashinalar, zo'r mashinalar, shaharda yagona bo'lgan mashinalar, kechqurun aylanishlar, hech kimdan qo'rqmaslik, mana shu narsalarga olib kelgan. Brend mana shunaqa bir izobrazeniyaga kelgan. Tushunarli, zo'r. O'zi siz qanaqadir institutda o'qiganmiz? Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, Asadbek bir 18 yoshidan beri O'zbekistondan ketishga harakat qilgan. 17-18imda orzuim bo'lgan, shu O'zbekistondan ketaman. O'zbekistonda menga yoqmaydi, O'zbekistonda kelajak yo'q degan fikrlarda yurardim. 17 yoshli, 18 yoshli Asadbek. U payt ingliz tilini o'qib, IELTS'dan olib, Koreyaga ketaman o'qishga degan paytim shunaqa nasib qolgan, logistika sohasiga kirib qolganman va O'zbekistonda qolib ketganman. O'qishga kirganman. Webster universitetiga yuridический ham kirganman, lekin kontraktini deb o'qimagan. Tushunarli. Demak, shundan ham bilsa bo'ladi, anaqa boy oila degan gaplarga javob. Da, конечно. Kontraktni nima deydi? U payt kontrakt to'la olardim. Faqat ishlab to'lashim kerak edi. Lekin ishlab to'lasam, ilm olamanmi yo ishlaymanmi? O'shaning uchun ishlash yo'lini tanlab ketganman. Tushunarli. Demak, boshlang'ich kapitali logistika sohasidan qilingan desa bo'ladimi? Bu qisman shunaqa. Chunki logistikadan birinchi bo'lib ochilgan biznesim вообще boshqa bo'lgan. Birinchi biznesim o'xshamagan. Hammasi zo'r, tadbirkorlarda hammasi zo'r, sraz o'xshab ketadi. Yo'q do'stlar, bu mening ikkinchi biznesim. Birinchi biznesim Jet Studio bo'lgan. O'zbekistonda yagona lичный samolyotni interyerini birga bir qaytaradigan studiya ochganman. Birinchi bu biznesim, logistikani orttirgan pulimga o'shanda vыбор bo'lgan, o'zimda bo'lgan mashinani yaxshilash edi, yo biznes ochib ko'rish edi. Men esa shu o'xshaydimi, o'xshamaydimi degan narsalarni yo'qotish uchun ochib ko'rganman, lekin u birinchi biznesim o'xshamagan. Keyin bu sohaga qo'l urganman.
Tushunarli. O'zingizda birinchi mashina qanaqa bo'lgan? Cobalt. 2022-yilda logistikani birinchi oyliklaridan Cobalt avtomobilini, mokra asfalt Cobalt avtomobilini xarid qilganman. Salondan yangi. U nima deydi? Hozir bir agar men bunaqa mashinani haydasam ham o'sha emotsiyani bermaydi baribir. Aha. Nimaga qiziqish qayerdan u imенно tuningga? O'zgartiradi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, prям tuningga prям boshidan qiziqish bo'lgan desam yolg'on gapirgan bo'laman. Chunki boshida nima hech narsani tushunmagan bo'lardim. O'zbelas brendi ochilganda shu mashinalar bilan men plotni bog'lanib qolganim uchun o'ylaganman, O'zbelasni qaysi sohaga ursam bo'ladi. Chunki brendim shunaqa qurilganki, men hech narsani reklama qilmasdim. Chunki blogerlar nima deydi, vlogini yurg'izayotganda srazu reklamaga kirishib ketadi, любой narsani reklama qilsa. Menda katta kompaniyalar ham chiqqan bu narsani reklama qildirtirishga, o'sha harom kazinolar boshqa. Lekin men har doim meni niyatim bo'lgan, mana shu brendni o'zimni kattaroq nimadirga olib chiqishga. Как раз mashinalar bilan bog'liq bo'lgani uchun o'ylaganman, tuning sohasiga kirib boraman deganman. Zo'r. Tanlovni zo'r qilgan ekansiz. Tushunarli. Bo'lmasa endi полностью bizning o'zi asosiy maqsad sizni biznesingiz qiziq bo'lgan ko'rsatish. Shu yosh tadbirkorlar ishini endi bir boshdan ko'rsatasiz. Nima qanaqa? O'zi tashqaridan qaraganingizda do'stlar, bu O'zbelas Performance 400 kvadratli joyimiz. Meni fikrimcha bunaqa ustaxonalar O'zbekistonda bormi yo'qmi bilmadim. Toshkentda mana bunaqa oynali. Chunki bu yoqdan o'tib ketayotgan odamga juda chiroyli ko'rinadi ustaxonamiz. Bir stiklanli boksda o'yinchoq mashinalar turgandek. Bu yoqda bizning 200 kvadratimizda ustaxonamiz. Timur aka, biz bu yoqda mashinalarni tuzatamiz, motorini, kalotkasini moyini alishtiramiz, stage qilamiz. Bu yoqda qolgan 200 kvadratimizda esa detailing. Mashinaning rangini o'zgartiramiz, tozaligiga qaraymiz, detailing qilamiz, polirovka, tonirovka. Bizning servisimizda hamma narsa bor. Tushunarli. Keling bitta aniq aytib ketaylik, bu qanaqa joyda turibmiz hozir? Adres qanaqa o'zi? Biz Issiqsuv 25-19 da joylashganmiz. Dinamo sport to'rining oldida. Oldin bu yoqda James salon bo'lgan, yonimizga ko'chib olishgan. Kartada O'zbelas Performance deb yozilsa chiqadi. Tushunarli. Bo'ldi, ketdi bo'lmasa qayerdan boshlaymiz? Qanday qat'iy sizga qulay bo'lsa. O'zi mashinalardan gapirib beradigan bo'lsam-da, mana Bentley Mulsan, bunaqa mashina O'zbekistonda bitta. Bu meni do'stimning mashinasi. Bu mashina ham juda qiziq. Bu mashinaning hamma ishini qilib beruvdi. Broni plyonkasidan tortib, ichlarini bir ikkita detallarni to'g'rilab berishimiz bilan shunaqa bo'lib qopda chiqishi bilan uryapti-da. Hozir chap eshigini biz bo'yab, xudo xolisa broni plyonka bilan qoplab beramiz. Bu bizning servisimizga kelgan mashina. Mana bu yerga o'tadigan bo'lsak. Biz hozir mana ustaxonamizdamiz. Ustaxonamiz juda ham chiroyli emas. Bizda ozgincha bardak, baribir ish bo'layotganini ko'rsatkichi shuday, bardak. Shunaqa, конечно, ustaxona. Volkswagen, bizda EV jamoamiz ham bor. O'zbelas EV by O'zbelas. EV degan nima deganda? Elektromobillarni ham biz xizmat ko'rsatamiz. Proshivkasi, rusifikatsiyasi, reduktorda moyni alishtirish bo'lsa, alishtirish, batareykasi bo'lsa, batareykasi. Bu yoqda bizda Mercedes, bu yoqda biz buni aytsam bo'ladimi yo'qmi, ertaga shtrafstanga kirib ketadimi yo'qmi mashina bilmadim. Downpipe qo'yib beramiz. Etak bu mashina vyxlopini qilib berganmiz. Bu ustaxonamiz. Bu yoq tarafda mana Mazda, bu Mazda ham bitta O'zbekistonda. Sizda o'sha spets nima deydi, mutaxassislar bormi? Qanaqa? Конечно, hamma mutaxassislar tashqarida turibdi biz videoga tushib olishimiz uchun. Meni jamoamda ishini juda yaxshi biladigan insonlar ishlaydi. Qanaqa bittasi shunaqa bolalarni? Brendimizga 1 yil bo'lsa-da ham, mana endi mana shu oy 1 yil bo'ldi, Xudoga shukr. Brendimiz katta bo'lmasa-da ham, baribir bu yoqga juda katta opitli ustalarni olganmiz, ustakalarni. Именно mana shu tarafda biz как раз videoni shu tarafdan boshladikki, bu baribir motor, korobka, bu yoqga yosh bolalarni qo'ya olmaymiz. Конечно же, opiti bor insonlar kelgan. Qozog'istonlik Ahmet aka degan glavniy ustakamiz borlar. Mashinani bitta o'tirib klientlar haydab keladilar, qatida nimadir taqir qilishini srazu biladilar, doktorlar deb bizada. Tushunarli. Demak, bu основной motor stage qiladigan joy. Mana shu stage bo'ladi. Stageni ham o'zim qilaman, do'stlar. Eng qizig'i O'zbelas Performance'da tushuncha borki, что stageni kimdir boshqa qiladi. Eng qizig'i shundaki, men qilaman. Qanaqasiga? Men bu sohaga kirishdan oldin men har doim ustaxonamni ham xohlardim. Eng qizig'i ustaxonamiz qanaqa ochilgan? O'zbelas Performance birinchi detailingdan ochilgan. Birinchi 200 kvadrat yoqda ochilgan, keyin bu yoqni 2 oydan keyin ochganmiz. Chunki adalarimizning maslahatiga ko'ra aytishgan, o'zingiz sig'maydigan barmoqlarni tiqmanglar. Birinchi detailingdan boshlab ko'ringlar. Eng kam вложениялы. Yo'qda nima apparatlar $75, $100, $200 turadi. Bu yoqda bitta podъемникка o'zi $1,500 tursa. Как раз yoqdan boshlab ko'ribgina ko'rganmiz. Bizani как раз klientlar yaxshi ko'ryapti. Brendimizni hamma bilar ekan, mashinalar kelyapti. Keyin ustaxonaga qo'l urganmiz. Va ustaxonamni men o'zim stage qilishni juda xohlayman deganman. Chunki qachongacha Rossiyadagi mutaxassislarda qildiramiz deganman-da, darslar sotib olganman. Kechlar bilan o'zim qilardim. Og'ayin bir esimda eng qizig'i, balkim sizga kanallarni tashib beraman, kadrlarni, kontentlarni. Birinchi mashinani M8 competition qilganmiz. Mani do'stim mashinasi. Как раз o'sha frazamda "Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей". O'shanda do'stimga aytganman, ismini aytmayman. Og'ayni, menga mashinani ber.
Men tekinga senga stage qilib beraman, lekin sen menga ishonishing kerak. Birinchi marta qilishim bo'ladi. Hozir mashinaning motori ishlamay qolishi ham mumkin deganman. Bir kun beri o'ylab ko'rishga degan, odamlar bilan, uydagilar bilan maslahat qilaydigan. Ertasi kuni kelgan Asad menga nafaqat tekin, men senga pulini beraman stejni, bos. Seni ishing rivojlansin. Kim bizni seni qo'llab-quvvatlashimiz kerak deb mana shu mashinani bergan. Bu narsani hech qayerda aytmaganman. Bu mana shunaqa bor narsalarda. O'shandan keyin ketgan. Project Zafa, Project Aza, Project Sulik, Project Diyor 850 ay. Mana xudo xolisa Doniyor Qayumov mashinasini ham qilamiz, stage o'zgartirish kiritamiz va yana bitta proyektimiz. O'zi bitta mana shu BMWlarning stage necha pulga tushadi? Sir bo'lmasa. Qarang, yana qiziq ma'lumot, agar BMW 2020-yildan keyin bo'lsa, stage qimmatroq tushadi. Chunki miyasini biz FMTOga jo'natamiz, razblokirovka qilamiz. Agar stageni o'zi bo'lsa $2,500 bo'ladi. Motorini o'zi. Agar korobkani qo'shtiraman desa, 1000 dan 1,5 minggacha. Full общий paket necha pul bo'ladi? Shunda 4,000 larga boradi, 4,5-5 ming. Yog'i ketaveradi. Bu standartniydi. Agar klient kelib, например, Doniyor Qayumovga o'xshab, Doniyor aka aytibdilar, men mana bunaqa narsa xohlayman deyaptilar. Agar nimadir customli bo'lsa, narx oshib ketaveradi. Например, shaharda yurganimda bemalol yuriydi, 2-3 ta knopkani bosib, keyin любой odamlar bosib qo'yadigan kartaga o'tkazib bersa, u narx o'taveradi, boshqa narx bo'laveradi. Также выхлопlar ham o'shanga qarab ketadi. Da, конечно. Tushunarli, zo'r. Shunaqa, anaqa qulay qurilgan, bu yerdan sразу detailinga o'tib qolamiz. Javohir 5 minut ishlatmay tur. Bobur aka sizlar ishlayveringlar. Men videoga tushyaptimda. Timur aka bu yoqqa o'tadigan bo'lsa, bizning detailing zonamiz. Bizda bu yoqda broni plyonka qilamiz ko'pincha. Bu yoqda mashinalar ranglari o'zgaradi. Shaharda bitta mashinalar mana shu yerda qilingan. Detailing zonamiz sezgan bo'lsanglar ancha top-toza, detailingda toza bo'lmasa bo'lmaydi. Fenni ovozi uncha eshitilmayotgandir? Yo'q, bizda bitta savol joyida. Shu so'zni tushuntirib bersangiz, nimaga aynan bunaqa fraza yopishtirilgan? O'tmishda bir kuygan momentlar bo'lganmi, nima bo'lgan? Shunchalik devorga yozishga majbur bo'ldingiz. Eng qizig'i o'tmishda kuyganim uchun endi demayman. O'g'il bola o'tmishda kuygan bo'lsa kerak, kuymagan bo'lsa juda ham sizlarga havas qilaman agar sразу birinchi sevgan insoninglarga uylana olgan bo'lsanglar. Uni deb emas. Menda har doim shunaqa bir sitati hayolimda bo'lgan. Odamlarda topa olmagan sevgi tuyg'uni mashinada topdik deganida o'zbek tilida. Shu sitatani har doim qo'ymaslikni eng qizig'i ochishdan oldin biz rosa diskussiya qilganmiz. Shu yozuvni qo'yamizmi yo'qmi? Chunki men bilan birga ochayotgan do'stim aytganda, Asad buni qo'ysa yosh kattalar kelib, nima bu, detskiymi bo'ladigan narsa o'ynamsam, yo'q, nabaru bir xil insonlar bor, zo'r mashinalarda kelib, tuning qildirmasalar ham mayli, rasmga tushib olsa tegida deydi, rasmga olib ketishadi. Hamma sevgani baribir. Da, конечно. Tushunarli. Masjiddan boshlaganmiz eng boshida. Zo'r. Demak, hozir men qaroqman, mashinalar to'la sizda. Bu nima hisobiga? Qanaqa klient topasiz? Eng qizig'i Timur aka ham aytibdilar, biroz kelishlarni Asadagi mashina bilan to'ldirib qo'yaylik. Men aytaman, aka, klientlarning mashinasi turadi etakdonlarda. Menga hech to'ldirish ham shart emas. Xudoga shukr, bu bir rizqimiz shunaqa ekan. Xudoga shukr mashinalar to'lib turibdi. Bu yerda har xil mashina ko'rsanglar bo'ladi. Qozog'istonlik do'stlarimizni Mercedes'idan tortib Kia'gacha, даже Cobalt'gacha, как раз Timur aka so'radilar, sizlar nima faqat inomarka qilasizlarmi dedilar. Men biroz aytib ketdim, biz mashinani ajratmaymiz. Chunki sizni kontentlaringizda faqat inomarkalar bo'lgan. Keyin men o'ylayman faqat inomarka qiladi. Keyin ko'p Qozog'iston, Qirg'izistondan mashinalar keladi. Nimaga shunaqa? Birinchi shunaqa qurilgan. Birinchi shunaqa qurilgani uchun Qozog'istonni ham, Qirg'izistonni ham, Tojikistonni ham bizani yaxshi tanishadi. Inakda mana Qozog'istondan WhatsAppdan telefon qilib, mashinamga shunaqa qildirish necha pul bo'ladi, kelaman Almatidan deb kelishadi. Mana shu Mercedes Qozog'istondan. To'g'risi, o'rtoqlama aslida kuchli marketolog degan bo'lardim. Chunki hozir YouTube'da полностью выпускini ko'rsanglar, o'zi tushuna olasizlar. Birinchidan, mana siz ruscha o'zbekcha ishlash bu albatta eslanganda urish degani. Ikkinchidan, mana bunaqa tekstlar mana bu yerda ruscha natpis ko'ryapsizlar, misol uchun. Undan tashqari yana imенно kontent bo'yicha ham siz nima auditoriyani qanaqa olib kelib, qayerga yo'naltirib yuborishlarni siz kuchli bilarkan sizlarga. Rahmat aka. Keyin bu narsani mana Timur aka shu narsada ekspert bo'lganlar uchun sezadi. Zritel bu narsani bilmaydi. U faqatgina kontent qabul qiladi, lekin uning orqasida nima yotganini hech qachon bilishmaydi. Даже inakda mana videolar olaman mashinalar bilan. Spesial rus tilida so'z tiqib ketaman, shu kommentariyada yozib ketish uchun. Bu marketing endi. Shunaqa. U o'rganganmisiz buni yoki qanaqa bo'lgan? Yo'q, shu endi nima deydi? Изучение marketingida. Ham lekin boshida rus tilini aralashtirdim. Kommentariylar uchun emas. Haqiqatan o'zbek tilim yomon slabay bo'lgan. Mana keyin O'zbeklas brendi ochilgan, keyin hamma yozurgan o'zbek tilida yurg'izsang bo'lmaydimi? Brendini ham nomi O'zbeklasku degani uchun sal o'zbek tilimni yaxshilaganman. Hozir sezishingiz ham mumkin. Aytgancha-da, shu savol beraman esdan chiqib ketadi. Nimaga aynan O'zbeklas?
Nima ma'no? O'zbekiston mayli, desak. Belas yoki UZBmi? Yo'q, osonroq bo'ladi mana S-siz. Uzbela deganida. Logistikada ishlaganim uchun keyin S harfini qo'shganman, ko'pchilik qilib, kakras brend ko'rinishi ham chiroyli bo'lgan. Tushunarli, zo'r. Demak, O'zbeklar nomi i S bo'lsa ko'plik bo'ladi, to'g'ri. Tushunarli. Demak, siz patriotsiz. Shunaqa. Patriot bo'lganim uchun ham Toshkentni rivojlantiramiz. Qanaqadir to'g'ri, anaqa inglizcha nomlar qo'yib tashlamasdan O'zbekistonni ko'tarish uchun. Chunki o'zbeklarni esingizda ko'pchilik biladi. Shunaqa. И ko'pchilik podnomerlar ham ko'rganman, o'sha Qozog'iston anaqa yurishadi. Bu, конечно, O'zbekistonga plus. Shuning uchun отдельно rahmat sizga shuncha. Sizga rahmat bo'ldi. Mana даже Timur aka kelib hozir video otganlari, vloglarni yurg'izayotganlari ham shu O'zbekistonga hissa qo'shayotganlar. Shuning uchun like bosib, jo'natib, sahrangiz qilib, podдержка qilinglar. Tushunarli. Zo'r. Endi bu yoqqa sekin o'tamiz. Hozir iloji bo'lsa ko'chaga bundoq chiqsak ham bo'ladi. Bitta mashinalar tak Kia ko'ryapmiz. Siz qanaqa o'zi bu yerda nimalar hozir faqat tonirovka, broneplyonka, polirovka, keramika, elektrika bo'lsa elektrika. Eng qizig'i agar ertaga ham keladigan bo'lsanglar, biz bitta M8 ni Toshkentda bitta rang, O'zbekistonda 101 qilganmiz, rangi 003 ZZZ agar bilsanglar. Kakras ertaga kelish kerak, VXLP bilan diskasini qo'yishimiz kerak. Porsche bilan. Mana bu yerda detaylingimiz, mana bitta mana Mercedes ishlar olib borilmoqda. Perishiftdan tortib, salonlarni ham qo'yamiz. Qozog'istonlik do'stlarimizniki. Tushunarli. O'zingiz polностью shu yerda bo'lasizmi yoki qanaqadir boshqa ishga borib, nima sizda o'zi? Eng qizig'i, podpисчиклар shu narsani sezgan, qachon uxlaysiz degan gap. Men bu yerdan 24 ga 7 stories qo'ya olaman. Do'stlar, oldin endi brend ochilganda Timur aka to'g'risini aytaman, именно birinchi oy даже hisoblaganman. Birinchi 2 oy bo'lsa, bir 21 kun, 22 kun mashta uxlaganman. Podrяд emas. Endi 2 oy ichida 22 kun mashta spokойно uxlaganim esimda. Bu yerni juda yaxshi ko'raman aka. Juda vaqt mashta bo'laman, ko'p vaqt bo'laman. Kunduz kun bo'lmasligim mumkin, chunki kunduz kun boshqa ishlar bilan band bo'laman. Balkim boshqa proyektga ham o'tarsiz. Xudo xolasa biz boshqa proyektlarga qo'l urib tashlaganmiz. O'zbekiston Performance'dan tashqari bizda hozir O'zbekiston Arcade ochilyapti. Paintball. Kraskali shariklar ochishadi. O'zbekistonda yo'q unaqasi. Zo'r qilib Ekobozorda ochamiz. Proyektlar ko'p. Kunduz kuni iloji boricha proyektlarni hal qilib, kechqurun mashta tugashini juda xohlayman. Mana shu kelib olaman sirasi. Tushunarli. Bu yonni o'zingiz qanaqadir kontrol qilasizmi? Bu yonni boshida men hamma narsasini o'zim kontrol qilardim. Juda charchatardi bu narsa. Ham kontrol qil, hisob-kitob qil, pulini nima, kim, qanaqa klientlar do'stlarim norozi bo'lsa, o'zimni kechira olmayman. Bu odam baribir sohasi, odam qiladigan mehnat, xatoliklar qilinadi, robot emas. O'shaning uchun hamma narsa o'zini momenti bo'lgan, lekin hozir esa menejer bor. 14 ta odamdan jamoamiz bor. Menejerimiz bor, hamma narsani kontrol qiladi. Puldan tortib, klient bazasini, keyin biznesimiz orqasida juda katta CRM yotadi. Meni fikrimcha hech qaysi tuning atelyeda yo'q bu CRM sistema. Bizda o'sha CRM sistema bor. Eng qizig'i tuning atelyelar degani shu, Timur aka bu narsa bilan videoga tushadimi yo'qmi? Mana sizdagi ko'p, например, aylanib bizga tuning atelyelardan kelib qolishganda boshqa. Srazu birinchi gapi, nimagadir pastga urish bilan ovoradi. Hech bir maqtab qo'yish yoki nima deydi, adushi xursand bo'lish yo'q. Konkurentga nimagadir bizada. Balkim kular, lekin ichida boshqa narsada. O'shanda esimda konkurentlar kelardi. Endi planlarimni aytardim. Qanaqa darajaga yetganingizga gapirib bersam, sizlar bor yo'q 1 yil bo'ldinglar, ochilganingizga. Unaqa sakramaylar degan gap aytardi. Nima deydi? Underestimate. Nima deydi? Недооценивают-da. Meni fikrimcha bu biznesga oldin kirib kelganlarda emas hozir. Hozir hamma narsa harakat qilayotganlarda yoshlarda. Men ham hayron qoldim, ko'rganimda 1 yil bo'lgan ekan, rostdan. Endi 1 yil bo'ldi. Lekin men ko'p bo'lgan deb o'ylagandim. Yo'q, hamma shunaqa deydi. Endi kelganda tip anchadan beri bormizlar deydi, bizda 1 yil. Eng muhimi shu, meni maslahatim, bizani kuzatayotgan boshqa tuning atelyelardan boshqani nima deydi, недооценивать qilmanglar. Shu men o'ylayman sizda nima plus bo'lgan? O'zbeklar Performance, no O'zbeklar 1 yildan oldin ham bo'lganda, profil bo'lgan, личный brend. O'zbeklarga kakras 1 yil bo'lganda men O'zbeklar Performance ochganman va O'zbeklar Performance hozir 1 yil bo'ldi, O'zbeklar brendiga 2 yil bo'ldi. Tushunarli. Yo zo'r, lekin zo'r. Keyin tuningga keladigan bo'lsak, bizlar nima deydi? Tuningdan kattaroq joyda o'ylayman, joyimizni. Mana kelib bemalol kofe ichib, o'tirib maslahat qilib, ham biz nima deydi, biz uchun bu narsa yerga urishmas. Gentraga nima deydi? Malibu rul qo'yib berish biz uchun tuning emas. Qo'yib beramiz, lekin biz u narsani tuning deb hisoblamaymiz. Biz, например, xuddi o'sha gentraga rulni ham qo'yib bera olmaymiz, zavoddan 3-4 yuradigan BMWni 2.6 yuradigan ham qo'yib bera olmaymiz. Mana shu tuning meni fikrimcha. Tushunarli. Zo'r. Lekin unaqa ishlarni ham qilasizlar baribir, yo'q qilmaysizlar. Конечно, qilamiz, mana Cobalt. Ishini qilamiz. Zo'r. Tushunarli. Endi sekin tashqariga chiqamiz. Da? Bu yerdan chiqib oladimi? Da, конечно. Men bitta bizda mashinalar kirib chiqadi. Kakras o'sha mashinadan chiqqan X5 bilan X7 dan migalkalardan.
Mana shundan chiqib shaharga qochganmiz. Bu yerda ko'raman sizda aniq qo'yibsizmi Bu kofe? yerda do'stlar agar videoga tushayotgan bo'lsa bizda o'zbeklar kofemiz, kofe bor Ko'rsa o'zbeklar. bo'ladimi? Da, конечно. Yo'q, bemalol. Nazar qani? Nazar кофе нам сделай. Nima ichasiz, Timur? Тим, assalomu alaykum. Как ты? На видео bemalol o'tiringlar. Или нам освободить как раз это место. Nima ichasiz, Timur? Bizda eng qizig'i bu biznesimiz haqida ham gapirib ketsak, mana bitta ko'rsating, okajon. Mana qarang, bizda oddiy butika, Krakovkadan bunday olib qarasa. Bunda sentrda ochilgan kofe shop emas. Bitta ko'rsating, aka, mana bitta Gentra narxidagi bitta apparat turadi mana. O'zimizning klientlar uchun ham qulaylik qilib qo'yib, bitta Gentra narxidagi apparat sotib qo'yib qo'yganmiz. Nima deydi, kofening sifati zo'r bo'lsin deb. Bizda bu biznes qanaqadir pul topish uchun emas, например, Timur aka aylanib qolsalar, ko'p do'stlarim yig'lardi, zo'r mashinada kechqurun bu yoqda. Kelganda asad suv bo'lmasa, suvim bo'lmasdi. O'shaning uchun mana shuni do'stlarim uchun qilib ochib qo'yganman, lekin inakda buni kunlik daromadi bundan oshib ketadi. Zo'r, men ko'raman, mana bitta как pitakday bo'ladi, bolalar keladi. Da, C1dan charchagan og'aylar mana shu keladi. Ikkinchi C1 anaqa joy. Da, конечно. Da. Tushunarli. Qarang, kelgan bitta narsa. Siz kuchli upor bergan ekansiz o'sha tanish bilishga. Kim aytsangiz, mana shu mashina og'aynimniki, mana mashina og'aynimiki deb vosita. Bu qanaqa qilib qo'ygansiz bu narsani? Через nimadan keyin shunaqa bo'lgan? Nimadandir keyin ham demayman, aka, bilmayman. Hayot shunaqa ekan. Meni fikrimcha, men adashishim mumkin. Meni fikrim bilan kimdir qo'shilmasligi mumkin. Yaxshi insonlarga intiladi. O'shaning uchun mana shu hayotim davomida ko'p narsadan o'tganim uchun ham men bilan bir o'tirib gaplashishga qiziq insonman. Men bilan nimadir gaplashib, ambitsiyalar katta. O'zbeklar orqasidan bitta o'tirib qolib, og'aylarni shu suhbat qilib, og'ayni bo'lib ketganmiz. Tushunarli. O'zi keyingi maqsad qanaqa o'zi? Nima deb o'ylaysiz hayotda? Mana bu maqsad bo'ladi-ku odamlar, bilasizmi? Nima qilmoqchisiz? Biznes borasidami yoki? Imенно biznes borasida. Umuman mana sizga agar yashashdan maqsading nima deb so'rasa, nima deb javob bergan bo'lardingiz? Yashashdan maqsadim balkim sodda eshitilar, shu bir kichkina bolakay bo'lardi. Shu o'sha paytdan beri shu odam bilan onamni faxrini ko'rish. Shu paytgacha chunki nima deydi, nima qilinmagan bo'lsa faxrlanaman degan gapni eshitmaganman hech. Shuning uchun meni maqsadim Bu ham yaxshilikka. Ha, meni maqsadim shu har kun uyg'onaman, shu odamni faxrlarini ko'rishga, ko'proq odamni. Shu odamlarning faxri. Atak biznes borasida bo'ladigan bo'lsa, mana shu Uzbelasi Brabus Menseri leveliga olib chiqish. Balkim agar o'xshasa, yaxshiroq bitta inson bilan tanishib qolsam, balkim yaqinlashib ketsa, Uzbelas mashinalarini yo'lga qo'yib yuborish. Men shu постоянно ko'rardim, men avtoblogerlar bor bizda ham ko'rasiz. Ayturamiz, misol uchun avtotuning bo'ladimi, boshqada nimaga deyman, bizda shu Menserilar uroveniga harakat qilmaydi hech kim. Faqat pulga fokus berish qoladi, massiviy produkt qilish, mana brendga ishlash degan narsalar yo'q-da. Nimaga? Lekin bilasizmi, Qozog'iston, Qirg'iziston, SNGga nisbatan bizda kuchli. Shunaqa detailing, tuninglar kuchli. Zo'r aytib ketdilar Timur aka, bu haqiqat. Haqiqatan, chunki ko'p mana SNG shaharlardan mashinalar bizga keladi. Eng qizig'i, bizning ustakalarimiz Dubayga uchib boradi mashinalarni qilib kelishga, broni plyonkasini. Bizda mehnat nima deydi? Hamma ustakalar, ishini biladigan ustalar bizda ko'p va zo'r. Haqiqatan ishini biladigan ustalar bizda ko'p O'zbekistonda. Nimaga unaqa baribir shu pulda? Ko'plar bu biznesni nima deydi? Baribir oxir-oqibat pulda, maqsad. Amanda puldan undan ancha balandroq, undan kattaroq, afzalroq narsa meni maqsadim. Chunki meni yaqin insonlarim biladi, bu yerdan juda ko'p pul topmayman. Juda ko'p pul topmayman. Chista ovqatlanish ketsam, chista bu yerdan pul kelib turadi, lekin maqsadim pul emas. Maqsad pul bo'lganda boshqa narsalar qilardi ichkari. Zo'r, o'zi shunaqalar uzoqqa boradi, aka. Maqsad pul bo'lmasa, uzoqqa borish. Bolalarni qayerdan topasiz? Hozir ko'ryapman. Ishchilarni. Bu yerdan qochirishda video botgan. Eng qizig'i do'stlar, men bitta narsani qo'shyapti bular, juda qo'rqitdingiz. Yana hozir kirib ketamiz, sutkaga deb o'ylashyapti men bilan birga. Do'stlar, eng qizig'i jamoa topish menga eng oson bo'lgan, eng qiyin bo'lgan. Qiyin nimaga? Bu sohani bilmaganim uchun. Meni eng qizig'i agar qaytadigan bo'lsam, bitta narsani o'zgartirgan bo'lardim. Bu sohaga kirishdan oldin u qaysidir tuning atelyeda shogird bo'lib ishlagan bo'lardim. No, shunaqa bo'lib qoldi, shunaqa ochib yubordik. Bizda eng qizig'i brendni tanigan uchun odamlar Uzbelas tanigani uchun Uzbelasdan stories qo'yardim-da, что yaqinda ustaxona ochiladi. O'sha yerga sразу gumburlab odamlar yozib ketib qolgan. Aka, men bitta ishlayman. Xohlamaysizmi men yerga kelishimmi deganda. Hammasi bilan bitta o'tirib, kofening ustida bitta maslahat qilganmiz, suhbat qilganmiz. Eng qizig'i, aka, bir 10 tacha odam bilan suhbat qilgan bo'lsak, bitta dona odamni olganmiz. U ham ismi Javohir. Xolos siz videoga qo'shaman bo'lar, xolos siz shart emas. Hozir aytib ishlab yuribdi ichkari. Mayli, anaqasi yo'q. Javohir 5 minutga. Tashqarida o'tirgan ekan, kofe ichib.
Bularga bitta pitlichka yoki maniki gapirursalar ham bo'ladi. Bo'ladi, ha. Men siz gapirasizmi? Assalomu alaykum. Ha, da, как раз. Do'stlar, agar xudo xolisa bu videoga qo'shilsa, men aytaman Javohir aka, men Timur akaga aytaman. Jamoani qatdan yig'gansiz deyaptilar. Men aytaman, nechta odamlar suhbat qilmaganmiz. Jamoamiz hozir katta, lekin bu ustaxona bitta dona ustadan boshlangan. U ham bo'lsa Javohir. Javohir ham bizani eng главный detaylerimiz. Hammaga javob beradilar. Hamma narsa topgansiz. Bularni juda qiziq bo'lgan, shu o'zbeklar tanish bilish bo'lganlar uchun kelganlar. Bularning o'zlarining ustaxonalari bo'lgan, kichkinaroq, lekin kattaroq darajaga chiqish uchun aslidagi birga davay deganlar. Javohir aka eng qizig'i, mana hikmatini aytaman, hozir biz katta joyda turibmiz, Nissan Gator, M4 kofelarimiz bor. Lekin endi ochilganimizda aka mana bu joy o'zida jaluzi ham bo'lmagan, konditsioner ham bo'lmagan, divan ham bo'lmagan. Javohir o'shanda biz bilan mana shu brendni ko'targanlar. Esingizdami? Kunduz kuni keramika qila olmasdik, kechqurun qilardi. Sovuq, salqinroq bo'lardi-da. Javohir mana da, mana hamma qiyinchiliklarni ko'rgan inson Javohir bo'ladi. Shuning uchun Boshdan siz bilan birgalar. Da, shu videoga nima mutaxassislik bo'yicha boqasiz? Polirovka, keramika, kimchisiga. Hozir ham shu qilasiz. Da, hozir ham shu. Eng zo'r mashina qaysi birini qilasiz? Eng zo'r mashina bu X6. X6 emas, X6 Luma 101. Nima deganini tushuntirib ketsangiz. Dunyoda 8 ta dona chiqqan akani mashinalari kolleksionniy mashina Javohir aka qilib berganlar. Qiyin bo'lsa kerak, qimmat anaqalar bilan ishlash, chunki bittani to'qib qo'ysangiz. Qiyinchiligi bor, lekin buni hammasiga o'ylashim bo'yicha o'p deyman. Baribir qisman ko'proq har xil anaqalarda ishlash, shuni o'zida o'p tosh harakat qilish. Asad aka bilan ishlash nima plyuslari va minuslari bor? Minuslarni ham aytavering. Minus yo'q, plyus bor. Minus yo'qmi? Xudo qo'rqmay. Men qolsiz o'tib turaman bu yoqda. Yo'q, yo'q. Minus yo'q. Plyus bor. Hammada baribir xato kamchiliklar bo'ladi. Xudo xolasa, xato kamchiliklarni bartaraf qilishga harakat qilamiz. Rahmat sizga. Javohir, dalshi bosavering, biz bu yoqda dalsh. Asad aka bitta savol. Rahmat. Rahmat. Nima bu kapuchino? Все, пойдет. Rahmat. Qolsiz qo'yib qo'yirsiz ham bo'ladi, Timur aka. Anomasini siz. Men Nissan Gator ustida o'qib qo'yamiz aka. Qo'ying, do'stim mashinasi bilan. Bo'ldi. Bitta savol, sizni detaylingiz boshqalarga umuman performance boshqalarga nisbatan narx-navoda qanaqa? Qimmatmi? O'zbeklar qimmat, mana shunaqa narsa bormi? Mana do'stlar, mana shu videoni ko'rib, xudo xolsa agar mana shu videodan kimdir kelsa, men juda xursand bo'laman. Nimagadir ko'chada hamma o'ylaydi biz qimmatmiz. Unaqa emas, do'stlar, biz qimmat emasmiz. Lekin Timur aka shu paytda ham aytib ketishim kerak, boshqa ustaxonalardan narximiz sal balandroq yuradi lekin. Chunki biz mehnatimizni qadrlaymiz, qadrini bilamiz va bizda nima deydi? Qo'l tegdi berib degan narsa yo'q. Aksiyalar qilib ham bir xil ustaxonalar bor, shunaqa bir nima deydi, populyarniy brendlar bor. Kimchiskani 8 soatda qilib beradi. Biz 24 soatga olamiz. Polirovka keramikani 3 kun qilamiz. Bir xil ertalab mana o'zimda mashina bo'lganda, например, meni ham mashinam bo'lgan, polirovka keramikaga berganman, ertalab 10 da berib, kechqurun 8 da olib ketganman. Da, bu zo'r. Mashinaning egasiga zo'r, tez-tez olib ketadi, lekin do'stlar, sifatli ish unaqa vaqt undan ko'proq vaqt talab qiladi sifatli ish. Mana sohaga kirib kelibgina bilganmiz. Narxlarimiz agar narx keladigan bo'lsa, da, sal balandroq. Tushunarli. Zo'r yo'q, endi baribir sifat, конечно, anaqani talab qiladi. Cena качество, да. Endi qarang. So'z isboti bilan deganlaringiz hozir aytdingiz, stage qilaman dedingiz. Ko'rsating bironta qaysi bir nima qildingiz, qaysi bitta mashinaga. Tam ovoz-povozini eshitdik qani, sizning qo'lingizdan chiqqan. Stage o'zim qilaman dedilar, men hayron qoldim do'stlar. Tasavvur qiling, men faqat biznesmen sifatida как Facebook chiqadi bu inson deb o'ylaganman, to'g'risi. No, o'zim qo'lim bilan stage qilganman. Ham stage, kerak bo'lsa kirib qolsanglar, sipirib yurgan ham bo'laman, oynalarni yurgan bo'laman, hammasi ish qilib yuraman. Mana Doniyor aka mashinalarini endi stage qilamiz. Hamma stage qilingan mashina hozir ustaxonada emas, lekin bitta mashinamiz bor. Bu X5 50i 19-yil. Bu mashinaning stagini qilganmiz, korobkani ham, dvigatelni ham. Xohlasanglar bitta aylanib kela olamiz bemalol. Operator akamiz orqaga o'tirsalar, siz bilan birga o'tirsangiz, lekin buni ovozini baland qilmaganmiz. Hozir reydlar bo'lyapti. Yoshlari katta inson. Mana reydda to'xtab turmasdan asad, lekin mashina tez yursa bo'ldi degan. Shuning uchun men siz bemalol aylantirib kela olaman. Drive sezish. Bo'ldi. Qani ko'ramiz, Asad aka o'zlarining qo'llari bilan qilgan stage qanaqa yuradi? O'zi stage bo'yicha hozir yana chuqurroq so'rab olamiz. Chunki ko'pchilikda stagega nisbatan qiziqish bor. Hamma joyda ham qilinmaydi, hamma joyda ham yaxshi qilish olmaydi. Ungacha kofega baho beramiz. Adashmasam mashmaniki edi. Do'stlar, Uzbelas Coffee kelinglar. O, mana bu yerda ham yozilgan ekan. Не найдя любви в людях, мы нашли ее в машинах. И кофе qo'shilgan ekan. O, menga yoqdi.
Chunki apparatni ham ana. Bez nomer bekor haydab ketdi-da bor. Ha? Bez nomer haydab chiqib ketishdi-da. Kim? U bola Asad aka emas, eslikda Asad aka yonimda. Ha, men emas edim. Ha. Men emas edim. Qani ko'ramiz do'stlar. Stage qilingan. Bu mashina qanaqa stage? Qo'y, uzunroq. Nima deysiz? Stage buni qanaqa hozir shunda? Hozir bunda Qanaqa bo'lgan, qanaqa qolgan? motorida stage 2, korobkasida stage 3. Eng qizig'i Timur aka bu mashina srazu nima deydi? Stage ga kelmagan. Bu kimdir yomonlash emas, konkurentlarni. Bu qaysidir ustaxonada, qaysidir emas nomini bilan, lekin aytmayman. Ustaxona, begona ustaxona emas. Okamlar ustaxonasi o'sha yerda stage qildirgan ekan. Asadbek menga ozgina yoqmadi dedi. Haqiqatan agar men sizga kadrlarni tashlab bersangiz, bizga kelganda bu stageda stok mashinadan ham yomon holatda edi. Kamar taqib oringlar, hozir press qahramon atmetga tashlashmasin. Kamar taqib olamiz do'stlar. Bu mashina stageda kelgan o'sha bizaga, stok holatidan yomon yurgan ekan. Bizga egalari berdi Asad. Qilib beringlar. Pulini boshda bermayman. Menga yoqsagina pulini beraman degandilar, haqiqatan. Qilib berganimizdan keyingina pulini berganlar. Ovrazmi shunaqa desam, bir risk emasmi? Yo'q. Oka, eng qizig'i O'zbeklar shunisi bilan nima deydi? Katta nima deydi? Mehmonlarimizni, okalarimizni, mashina egalarini shunaqa olib qo'yganman. Keladi. Bitta okamiz borda. Agar ko'rayotgan bo'lsangiz Azam aka, assalomu alaykum. Damas olib kelganlar bitta kishi. Telefon qilganlar bizga. Asad Damas bor. Necha yil bo'ladi rangini o'zgartirish. Endi bizda har xil klient telefon qiladi kuniga 20 martalab, bir xillari bilasiz nima deydi? Prosta vaqtini o'tkazish uchun qiladi-da. Endi biz seriozga olmasdan aytdik, mana shunaqa narx bo'ladi dedi. Damas olib kelganlar-da, Damas qilib berganimizdan keyin zo'r bo'lib chiqqan, egasiga juda yoqqan, keyin ko'rsatganlar. 4 tacha BMW, 3 tacha Porsche. Mashinalar ko'p bo'lgan ekan. Ya'ni keyin bizga sekin olib kelishni boshlaganlar mashinalarni. O'shanda gagras keyin BMWlarni olib kelganlarida rangini o'zgartirganmiz-da. Oka deganman. Rangini endi shubhalanib turibdi-da, rangini o'zgartiraymi, yo'qmi, olib ketaveraymi ekan mashinani o'zida yurib turamiz aytganman. Oka, rangini o'zgartiramiz. Yoqmasa pulini olmayman. Shuni haydab yurasiz, yoqmasa men pulini olmayman, haydab yuraverasiz. Olib qo'yganman, gagras keyin 4 kundan keyin kelgan, gagras chet eldan kelganlar, mashina zo'r deganlar. Pul qo'shib ham berganlar. Asad mart ekansan. Mana shunaqa olib qolamiz klientlar. Yo'q. Kagras joyimiz issiq suvda joylashgani uchun Qorasuvda mashinalarni stage qilgandan keyin yangi O'zbekistonga olib chiqib Kagras tekshirishga bizga qulay. Uchastka yo'llar bor, где olib chiqsa bo'ladi mashinani, lekin baribir 60 dan oshirib yurmanglar do'stlar. Qonunni buzmanglar. Yangi O'zbekistonda radar yo'q joyda bemalol olib chiqsa bo'ladi meni fikrimcha. Xudo xolasa mana shu videodan keyin balkim katta akalar ko'rib aloqaga chiqar. Ana boy Kagras so'radingiz-ku, orzungiz nima Asad dedingiz-ku. Например, biznes tarafdan etiketchasidan chiqdi, videolar faxridan tashqari mana shu Jumayev Asadbek shuncha bo'lgan yangiliklardan keyin, shuncha bo'lgan ishlardan keyin agar o'zimni trassamni ocha olsam, juda xursand bo'lardim. Juda faxrlanardim, chunki O'zbekistonda trassa yo'q. To'g'ri, lekin gapingizga 100% qo'shilaman. Men даже Qozog'istonda Sokol bor deysiz. Nima bizda shunaqa yo'q? Shuni davay kimdir bo'ladimi? Da, mana shu videodan kimdir balkim. Juda zo'r savol, anaqa savol. Shunda hech kim ko'chada, chunki zo'r mashinalar bor. Birda bir. Lekin kuchini ko'rish qiyin, mana masalan, bilib bo'lmaydi. U shahar ichida qilish mumkin emas. Nima qilsin bo'lmasa? Shunaqa. Chechniyaga yangi O'zbekistonga boradi. O'shaning uchun shunaqa joy albatta kerak bizga. Ana Chechnya Respublikasiga o'xshab Ramzan Kadyrov primerda, mana Chechniyada katta trek qilib berganlar. Grozniyda. Как раз bitta ham o'sha MK shaharda drift ham qilmaydi, bir-bilan bosishmaydi. Bitta trassa ochib qo'yishgan. Bizda ham shunaqa trassa yetishmaydi. Ochib qo'yishsa, xudo xolasa stage qilingan mashinalarni BMWlarni olib borib, bemalol drift qilsak bo'ladi. Bu ma'lum hozir vixlib qilinmagandingiz, no anaqasi bor-ku, nima deydi? Отстрел bor. Отстрел bor. Bu nimani hisobiga? Stage hisobiga. Yo'q, отстрел qilib berganman baribir. Mashina narsa o'zi qiladimi yoki sizga bog'lanmas? Yo'q, men qilishim kerak uni. Qanaqa bo'ladi shu imенно отстрел bo'lish uchun qanaqa haydash kerak mashinani?
Uni haydash kerak emas. Например, mashinani egasi keladi-da, menga aytadi, "Asad, menga 2000 dan keyingina otadigan qilib bersa, men unga aytaman, "Даже aka, shunaqa qiziq fakt, mana shu sohada yurmaganlar uchun mashinani proshivkasi qanaqa ishlaydi, mana shu popkorn qanaqa ishlaydi? Otish balandligini ham va qancha uzoq otishini ham men qilib bera olaman." U hamma narsa customni klient xohlagandagi qilib beraveramiz. Bu, конечно же, baribir manipulyatsiya qilinadi, o'zidan o'zi bo'lib qoladigan narsa emas. Даже bir xil klientlar bor, qilib berganmiz, reydda gazini bossa, to'xtab otmaydi, yurganda otadi faqat. Shunaqa ham qilsa bo'ladi. Lekin men sразу aytib ketaman, mana shu narsaga juda qiziqadigan og'aynilarim, ukalarimiz bor. Mana zo'r mashina yuradi. Iloji boricha menga baland qilib bering. Iloji boricha nima deydi, shaharda eng balandi bo'lsin deydi, lekin uni zarari ham bor. Turbinaga katta zarari bor. Shuning uchun bu narsani baribir me'yorda qilgan yaxshi. Lekin tezligiga foydasi yo'q uni. Tezligi umuman ta'siri yo'q. Чисто pantiyda. Это чисто pantiy. Mana bizning odatiy yo'limiz, mashinalarni qilgandan keyin men kirib olaman-da. Men to'xtayman, hammani o'tkazib yuboraman. Competition bo'lmagan mashinalarda launch start qilish sal qiyinroq. Stabilizatsiya o'chiradi, korobka mexanikaga o'tkaziladi, dvigatel sportga. Va hozir launch start ko'rsataman bu mashinada. MK'larda M1, M2 ni bossangiz bo'ldi. Qarang aka, mikrofon tushib ketmasin. Ja tez yurmaydi-yu mashina, 19-yil X5, no. 1 2 yo'q, qarang. 1 2 3. yil mashinaga juda yaxshi rezultatda. Mashinaga men oyog'imni uni yopishtirdi sidenaga. Ham mashinada hozir 4 kishimiz. Ha, ba'zida o'yinlar bilan, конечно, bir o'zi haydagan ishi boshqa. Juda zo'r rezultat. Mashina vashcha qo'rqinchli bura. Ha, qo'rqinchli bo'larkan. Lekin mashina mehkam-a qanaqa? 50 ay. Как раз birinchi BMW'sini olmoqchi bo'lganlar MK-ni emas, mana shu MK-dan bitta past pog'onani olishsa zo'r. 50 ay, 550 ay, 440 ay. Bunda nechta ot kuchi bo'ladi shunda? Bunda zavoddan 500 ta ot kuchi bo'ladi, biz 790 taga olib chiqib berdik. Zo'r lekin o'zingiz mana nimaga bunaqa tezlikni yoqtirasizmi shunda? Temurga tezlikni kim yoqtirmaydi aka? Mana shu videoda aytib ketaylik, как раз nima deydi? Biz yomon insonlar emasmiz, lekin tezlikni kim yoqtirmaydi? Bu erkak kishi tezlikni yoqtiradi. Ko'rsatinglar, qaysi erkak mashinani yaxshi ko'rmaydi yoki tezlikni. Bizdan shu erkak emassan, hozir urishib ketsa ekan kommentariyda. Yo'q, baribir tez haydaganingizda odam tunnelga kiradi-da. Bu mashina, uni xayollari, baribir tez haydash o'zining anaqasi bor. Shuning uchun test kunlarida trassa kutib qolamiz. Bizga trassa juda kerak. Oxirgi hodisalardan keyin hozir GAI xodimlarimiz BMWga bo'lgan mehri boshqacha. Har bitta BMW to'xtatib, qarab, nima qilingan, qilinmagan. Hozir stagega bo'lgan, nima deydi, spros sal kamaygan. O'sha GAI hodisasidan keyin baribir bu sir emas. Nafaqat stage, например, bizning ustaxonamizda ham hozir ko'rib turibsiz, mashina ko'p. O'sha 10 sutka kirib ketganimda, o'sha 10 sutka davomida bitta ham mashina kelmagan ustaxonaga. Yo'q. Bizani menejerimiz shunda ham nima deydi, do'stlarning ahilligi biroz aytganmiz, do'stlar bor. Garajda 2-3 ta mashina bo'ladi. Qo'yib qo'yilani ish bo'layotgandek bo'lib tursin deganmiz. Zo'r mashina olib kelib tiqib qo'yishgan. Shunaqa. Shuning uchun men do'stlarimni juda yaxshi ko'raman. Do'stlar bu juda ham ko'p narsani hal qiladi. Pul emas, baribir tanishlar aka. Qancha nima deydi? Ingliz tilida borda, it's hands that you shake. Kimlar bilan beshlashimiz o'sha insonlarda. Hayotimiz tarziga ta'sir qiladigan insonlar. Baribir bu do'stlar. Любой biznesda odamlarda baribir. Baribir siz tanishingiz keladi, biznesingizga yordam beraman. Yaxshi inson bo'lmasa, kelmaydi biznesga yordam bering, yurg'izaylik deb. Nabir konkurentingizga boradi.
Do'stlarim bor ekan, Xudoga shukr, mana shu darajaga yetib kelamiz. Do'stlar qayerdan kelgan sizga? Shu do'stlar aytganimdek, shu Uzbeklasda kechqurun yig'ilardik, o'zligi yoshlardi. Esingizda eng qizig'i agar bilasizmi yo'qmi, mani brendim haqida men 1 yil tuning ochilishidan oldin yuzimni ko'rsatmasdan kontent oldim. Da, buni eshitganman. Mani faqat ovozimni bilishgan. O'shanda men yoshlardi Uzbeklasga har xil bolalar rasmini tashirdi. "Aka, menda mashina, mana shunaqa mashinam bor, yig'ilaylik, tanishaylik." Davay derdim. Orasida har xil bolalar. Bolalarni filtrovat qilasizmi siz ham tanishib bo'yicha? Qaysi ma'noda filtrovayda insonlar bor, nima deydi? Faqat nima deydi? Vaqt o'tkazsa bo'ladi kechqurun. Nima yig'ilib, hayot nima bo'lyapti? Baribir siz ham qaraysizmi, mana shu inson menga foydasi tegadimi yo'qmi do'st bo'lsam? Yo'q, unaqa narsa yo'q, foydasi tegadimi yo'qmi? Chunki Xudoga shukr shu darajadamanki, men kimdir o'zi foydasi kerak emas. Men naborot kimgadir foydali bo'lishim mumkin hozir. Как раз bolalarda ham prikol bor ustaxonada. Men не имею 100 рублей, а имею 100 друзей aytsam, ular naborot aytadi. Не имею 100 друзей, а познакомимся с Асадом deb qo'yadi. Сразу. Men bilan tanish bo'lsang bo'ldi, tipa. Sizda 100 друзей bor. 100 друзей bor. Men bilan tanishsang bo'ldi degan narsa. Atak yo'q. Agar inson nima deydi, kimdir vigidasini ko'rib tanishsa, uzoqga bormaydi. Birinchi ham ikkinchi inson ham. Prosta nima deydi? Odamlar bor, ozgincha suhbat qilib bilasiz. Voy, fayzi bor ekan, idalishib ketasizlar. Shunaqa insonlar bilan gaplashamiz. Bolalar bor, nima deydi? Shaharda bitta mashina haydasin, lekin bitta ko'rishib gaplashganda menga yoqmadimi? Bo'ldi, gaplashmaymiz. Mana krugimizda do'stlar davrasida faqatgina shunaqa bolalar nima deydi? O'zbekistonning yon mashinalarni haydaydi, lekin sodda, okay? Vashshi bilmaydi, tushib keladi mashinasidan bilmaydi, shu mashina unikimi yo'qmi? Shunaqa sodda bolalar bilan do'stlarmiz. Asad aka, o'zingizni eng yoqtirgan mashinangiz qanaqa mashina? Brend. Eng qizig'i biz BMWlarni haqiqatan ko'p xizmat ko'rsatamiz BMWlarga. Ko'proq stage qilgan mashinamiz BMW. Menga ham BMW yoqadi, lekin BMWdan keyingi turadigan pog'ona bu Porsche. Xudo xolisa umrim oxirida shu Porsche Turbo S GT3 emas. Agar yo'llarimiz yaxshi bo'lib qolsa, mayli GT3 RS olarmiz. No, og'aynimda bor, как раз 911 3X agar bilsanglar, yozib ketinglar kommentariyada. Porsche Turbo S. Turbo S bu eng kuchlisi hisoblanadi o'rtoqlar. Bilmaganlar uchun. GT3lar menimcha u uchun albatta bizga trassa kerak bo'ladi. Usiz nikak. Shaharga bo'lmaydi. Zo'r. Nimaga aynan Porsche endi? Porsche haydaganlar biladi bu narsani. BMW, Mercedes zo'r. Gap yo'q. Mercedes luxury, mazza qilib yurasan, avtoritet, BMW bu drive, drift qilasan, boshqa qilasan, burnout, jarit qilasan, lekin Porsche nima deydi? O'tkirroq pavorotga bir 90 da kirib ko'ringlar, Porscheda kiradi. Keyin tushunasizlar. C1da как раз bizda bitta videomiz bor, og'aynim o'sha Porscheda 70 da kirgan. Men mashina ichidaman. Beribda haydab ko'ray deganmiz. Lekin nimaga bizda ayniqsa SNGda BMW kult qilib olishgan? Bilmayman, hamma BMW, даже makan, qo'shiqlar, bilmayman. Nimaga shunaqa? BMW okey. $100,000 ga nima deydi? Unaqa mashina olish sal qiyin. Napример, $100,000 ga bitta M4 yoki M3 olasiz, bitta yengil stage qilasiz bo'ldi. Mashina bemalol drift ham qiladi, boshqa ham qiladi. Eng qizig'i BMW ni hamma o'ylaydi, juda cho'nchayni uradi deb. Unaqa emas. Yangi BMWlar вообще zo'r. 3 litrli S58 bo'lsa, M3 M4 moyini, filtrlarini vaqt-vaqtida alishtirib turib, servislarni qilib yursangiz buzilmaydigan mashinalar. Mazza haydab yuradigan mashina. Cena качество. Ham baribir nima deydi? Drift, boshqa kamdan kam ko'rasiz Porsche'da drift. Chunki luxury mashina, $300,000 mashinani drift qilish ozgincha. Eng qizig'i bormanda kadrlar, xohlasangiz bersangiz qo'shib ketasizlar. Qilganmiz Porsche'da ham drift, lekin MK-niki boshqacha. Tushunarli. No, men ko'chada ko'rmaganman, bironta отстрел Porsche yurganini, yo'qmasam shovqinli o'tib ketgani kamda, qanaqa yoki Porsche o'zi ham kamda bizda. Nimaga Porsche endi ochildi, mana sekin-sekin rivojlanadi menimcha. Bizda ko'pchilik Porsche tushunmaydi. Shunaqa. Porsche kulturasini bizda haligacha tushunishmaydi. Porsche kulturasi baribir Italiyada, Germaniyada, avtomobillar bor mamlakatlar biladi u narsani. Bizda endi rivojlanadi. Как раз bu videoni Porsche Center ko'rsa, biz har doim sizlar bilan xursandmiz, birga ishlashga. Давайте yetib o'tib ketamiz. Men yaqinda Porsche bo'lganini eshitib, bizga ko'ramiz, Javohir aka aytganlar, hozir ko'ramiz shunaqa nimalar.
detailing bo'yicha kimdir chiqsa bizaga podval bor ekan полностью. O'shani birinchi etaj anaqa nima deydi, servis, pasti detailing bo'ladi. O'shani biza agar chiqishsin bizaga deyishgan. Biz ko'rib chiqamiz. Может, Porsche bilan balkim shunaqa nasib qilar. Biz faqatgina xursandmiz. Porsche ham eng qizig'i biladi. Bizani как раз выставка bo'ladi esingizda Porsche'larniki. 911 lar kelgan. Выставkadan keyin bizani bitta proyektimiz borgan o'sha 911 3TX. Ranglari unaqa rangli Porsche. как раз o'sha mashinadan kelib chiqib ko'rsa bo'ladi, ishimiz yaxshi. Biz faqatgina zamiz Porsche Studio O'zbekiston. To'g'rimi bo'ladi? To'ppa-to'g'ri. Biz za sotrudничествоga. Zo'r. Tushunarli. Endi davom etamiz, bo'lmasa bu yerda ikkinchi Uzbelas Coffee biznesingizni ham takoy obzor chiqib ketaylik endi. Bemalol. Aytdi, qayerdan o'tirsak bo'lar ekan. Klientlarimiz kelgan ekan, katta o'sha qirradan o'tirib olamiz. Yoki hol kutib turamiz agar bezovta qilmaslik. Yo'q, bezovta qilmaymiz, orqamizda o'tirishaveramiz. Mana buni ham ovozi yomon ekan lekin, bu stejga olib qo'yganmiz, biz yana nima qilasizlar buni? Yaxshiroq stej qilamiz. Asad aka, endi kelajakda planlar bu davom etadi, bu sfera filial bo'ladimi qanaqa yoki anaqa SNGga chiqish, dunyoga chiqish, полностью shu detailing bo'yicha ketasizmi, mana shu performans yoki boshqa o'zi просто bu hozircha vaqtinchalikmi? Juda yaxshi savol, Timur aka. Eng qizig'i filialga keladigan bo'lsak, nima deydi, oynamni xayol, fikrlari o'zgaruvchan-da. Endi ochganimda men o'ylardim, juda ko'p filial qilib tashlayman shaharda deb o'ylardim. Yo'q, meni fikrim o'zgardi. Xudo bir nasib qilgan ekan, как раз bizani birinchi filialimiz juda katta bo'lib ochilgan. Juda ko'p mashina ichiga sig'dira oladi, 400 kvadrat, parkovkamiz 200 kvadrat, xudoga shukr. Juda katta bo'lib ochilganmiz. Naborot, meni fikrlarim o'zgardi. Toshkentda bitta shu filial bo'ladi. Bundan ko'paytirmayman. Chunki nechta odam kelgan, franšiza sot yoki birga ochaylik, juda ko'p zo'r takliflar bo'lgan. Juda xohlaganman. Chunki xo'p desam, nima bitta yangi bo'lmay olsam bo'lardi, xudoga shukr. Biz rozi bo'lmaganmiz, mana shu joyi, naborot sifatini ushlaylikda bitta bo'lsin. Boshqa biznes anulariga o'xshab kichkina garaj qilib ko'p ochib tashlagandan ko'ra bitta o'zimizning uyimiz bo'lsin. O'sha yerda men ham bo'ling, o'sha menejerim ham bo'lsin. Lekingina Toshkentda bitta filial bo'lsa-da ham xudo xolisa viloyatlarda niyat bor. O'zi meni odatim unaqa yo'q, nimadirgadir bormasdan oldin aytib qo'yish, lekin xudo xolisa kuzatib borsanglar, yaqin orada xabarlar bo'ladi. Balkim viloyatda ochlarmiz. Qaysi viloyatligini aytmayman. Xudo xolisa viloyatlarda xuddi shunaqa katta qilib ochish niyati bor. Men taxmin qilib ko'ring. Aytib ko'ring. Endi bilmadim, Samarqand bo'ladi o'ylayman. Samarqand bekorga Samarqand demadingiz. Eng qizig'ini aytib ketaman, agar bu ham intervyu kirsa, bu juda ham foydali ma'lumot emas. Eng qizig'i birinchi bu Samarqand bo'lishi kerak edi viloyatlardan. Bitta investor bilan biz ancha vaqt gaplashdik, yozib berdik, qancha biznesimiz pul olib keladi, hamma narsani chizib berdik, franshizani sotib olish uchun. Bir ikkita sabablarga ko'ra biznesni o'rganib chiqayotganda ko'rdikki, işte bu biznes uniki emas. Chunki u franshiza sotib olyapti, franshiza sotib olish bilan nima deydi, hamkorlikni ochish har xil dunyolar. Franshiza biz faqatgina shu ustakalarni berardik, normalarni berardik, kim qanaqa formada, CRMlarni berardik, lekin biznesni yurg'izish boshqa dunyo. Ularga tushuntirganimizdan keyin ular tushunganlar, işte u biznes men uchun emas ekan. Samarqandlik bitta tadbirkor tanishlar, katta tadbirkor, zo'r mashinalari bor akajonni. Juda hurmat qilaman, juda ko'p narsaga erishganlar, lekin bu soha men uchun emas ekanini menga biroz tushuntirdilar. Mediniy odammi? Mediniy odam. Oq mashinalar? Yo'g'ini aytmayman, chunki bilib qolishadi. Kommentariyada yozib ketasizlar. Lekin boshqa bo'laydi. Chunki nimaga Samarqand aytaman? Samarqand aytmay qo'ya qolay, juda foydali ma'lumotda konkurentlarga. Samarqandga tuningga qiziqishadi. Next'ga. Anaqalar. Ham bitta narsani aytaman, Samarqand shunaqa shaharki, odamlarni garajida bizda yo'q mashinalar bor, shaharda yo'q-da. Shaharda bir ikkita insonlarda yo'q mashinalar Samarqandliklarda bor. Men bilaman shuna Samarqandlik bolalarni, og'aylarim bor, shu Samarqand turadi. Oilalarida shunaqa mashinalar bor. Erinmasdan evakuatorga ortadi, ustini yopadi, Toshkentga olib kelib, ishini qildirtirib, yana uyiga olib borib qo'yadi, garajda turadi changib. Nimaga haydamaydi buni? Haydaydi, baribir kolleksionniy mashinalarda. Men nimaga aytmoqchiman, Samarqand juda zo'r shahar. Mana shu sohani yurg'izish uchun. Chunki Samarqandlik nechta boy akalar mashinalarni masjidga olib keladi, yo'da yaxshi servis bo'lmagani uchun. Kimga qiziq bo'lsa, sizga yozsa bo'ladimi? Bo'ladi. Franshiza bo'yicha. Конечно, faqat za ma'lumot bo'ladi, o'tib рассмотреть qilamiz. Lekin xudo xohlasa, уже biz 5 tashlaganmiz, hamma narsa bor. Xudo xohlasa jamoa bilan yaqinda boramiz, bitta viloyatda 100% ochiladi. Tushunarli, zo'r. Hozir men sizni kuzatdim. Sizda boshqa biznesni ochishga o'tgansiz. Da. Ya'ni o'sha nima deysiz boya? Hozir bizda Coffee by Uzbelas. Buni ham eng qizig'i franshizalarni bemalol beraman shahar o'rtalariga. Bu bizga ko'proq qulaylik uchun ochilgan. Timur aka kelib qolsalar, kofe qilib berishim uchun. Ichib qo'yibsiz? Ha, zo'r ekan. Qadr muzday ochasizmi yana, aka? Aytvoraman. Yo'q, keyin olarmiz agar. Da, keyin Uzbelas Arcades. Arcades nima? Paintball. Bizda katta joy bor, Eko bozorda, gektar joy. Og'aynimizning joyi, как раз o'sha yerda xudo xolisa ochish niyati bor. Arcades nima? Xudo xolisa yakuzalarni tortib, kraskali
Strelyalka PUBG'dagi. PUBG Mobile kim o'ynagan bo'lsa biladi. Qiziqasizmi, o'zingiz ham o'ynaysizmi? Yo'q. Umuman. Anochi nima deydi? Countermi? Qiz. KS yo'q, eng qizig'i. Men bir oltiman-da, misol uchun. Yo'q, akalarim bor, meni chaqirishadi Asadga deb, o'zbeklar kimni qilib o'ynayman. Shunisiga ham qiziqishadi, lekin uncha o'ynashim yo'q. Zo'r, как раз o'rtoqlar kuzatib turinglar. Oxirida men Asadga majbur qilaman, qanaqadir konkurs bo'ladi. Может, o'zbeklardan nimadir podnomer nimadirlar beradilar bizga. Davay, chunki podnomerimiz ham juda qadri baland. Например, Amir menejerimiz aldashga bermaydi. Telefonni uni raqami ulanganda bu yerga. Kuniga 30 ta odam telefon qiladi. 10 tasi shogirdga tushsa maylimi deydi, 10 tasi mashinam qildirmoqchiman deydi, 10 tasi podnomer so'raydi. Qarang, bu podnomerda yuradiganlarga nimadir skidkami, nimadir bormi shunaqa narsa? Podnomer ham tarixi juda uzun. Podnomerda agar shaharda podnomer ko'rib qoldinglarmi yoki bizani VIP klientimiz yoki bizani tanishimiz, oilamiz. VIP klient qanaqa bo'ladi o'zbeklarda? Aytganimdek boy Damas egalari. Damas olib kelganlarda ichiga bitta Damas pulini tikib yuborganlar. Shunaqa, например, kelib faqat tonirovka emasda, bitta proyekt qildirsa biz podnomer beramiz klient so'rasa. Podnomer u ham hammaga berilavermaydi. Yo'q, hech kimga berilmaydi. Tushunarli. Hech kimga berilmaydi, qadri juda baland, kommentariyada yozib ketishadi. Ana mana reklama, tekin reklama yo'q deb. Yo'q, Bunaqa narsa yo'q. Umuman. Nabrot даже bizning saytimiz bor. Kirib mashina raqamini yozsangiz, chiqib beradi. Kimda o'sha podnomer original, kimda original emas. Chunki ni originalda yasatib taqib yurishibdi. Qoyil zo'r. Shu darajaga yetgan bo'lsangiz, lekin qaysi nomerlarni bilsanglar yozib ketinglar. Bir xil podnomerlar. o'zbeklarda yuradigan, podnomerda yuradigan nomerlarni bilsanglar, kommentariyada yozib ketinglar. 017 Mar 911 X o'shalarni yozib ketinglar. Ko'rishlar. Zo'r. Nima deb o'ylaysiz? Mana mutaxassis sifatida O'zbekistonda shunaqa eng zo'r mashina deydi-yu. Mana u BMW bo'lishi mumkin, Mercedes bo'lishi mumkin, Porsche bo'lishi mumkin. O'zbekiston hozir bizda bor eng zo'r mashina siz biladigan. Qanaqa mashina? Sizga kelgan mashina. Yoki kelmagan, kelishini xohlardingiz. Kelishini juda xohlardim bu McLaren. Bormi? McLaren eng qiziq do'stimizda bor McLaren, lekin uydagilar ruxsat bermayapti kelishga. Imенно oxirgi xabarlardan keyin. Xohlardi McLaren Bugatti mashinalar kelishini, lekin sizni savolingiz agar O'zbekiston uchun qaysi mashina qulay desangiz, bilmadim, Cobalt. Cobalt. Cobaltdan ko'p pul qoladi. Shunaqa ham qulay nima deydi? 8 litr ichadi, yumshoq. Okey, aytaman, u Cobalt haydab 200 kani haydab ko'ring. 200 ka qanaqa mashina? Land Cruiser. Cobalt yumshoqroq, 200 ka. Asad aka, mana siz 23 yoshsiz, to'g'rimi? Da. Kimdir qiziqishi mumkin shunaqa biznes ochishga, boshqaga. Siz shu yoshingizda ochdingiz, ozmi ko'pmi nimalar ko'rdingiz? Nima maslahat bergan bo'lardingiz? 3 ta maslahat. Чтобы чисто от души, чтобы yoshirmasdan ketmasdan. Eng qizig'i o'zimni ham Reels'da chiqib qolardi. Alektin ko'plarni juda yaxshi ko'raman. Ularning maslahatlarini eng qizig'i Timur aka sразу aytib ketaman. Qanchalik biznes katta ko'rinmasin, meni fikrimcha hali u darajaga chiqmaganman kimgadir maslahat berib yoki. Lekin mana men Asad nimadan o'tgan bo'lsa, birinchi maslahatim pul orqasidan emas. Pul orqasidan yuguribgina qaysidir biznesga qo'l ursanglar, menga o'xshab kuyasizlar. Chunki meni birinchi biznesim maqsadim pul bo'lgan. Studiya ochganimda yopilib ketgan uzoqqa bormasdan. Birinchi maslahatim pul orqasidan yugurmaslik. Avvalambor o'zingizlar tushunadigan, yaxshi ko'radigan narsalarga qo'l ursanglar, baribir fayzi, barakasi ham boshqacha bo'ladi. Ikkinchi maslahat konkurentdan ko'proq ishlash. Mehnat emas, ko'proq mentalni. В целом aytadigan bo'lsam, konkurentdan ko'proq harakat qilish. Даже men aytaman, inakda og'aynilarim bilan dachaga yoki chet elga chiqib ketsam, zo'r, dam olishga boramiz, lekin inakda o'zimni xayolda ushlab qolaman, o'z konkurentlarimiz ishlayapti deyman-da. Nimadir qilishyapti, abzabiyot davomimiz bor. Bo'lmaydi deyman-da. Uchinchi maslahat даже bilmadim. Uchinchi maslahat. Mana shu ikkita maslahatim bo'lardi. Uchinchi maslahat nima desam? Sirina migalka qo'ymanglar emasmi? Ha, uchinchi maslahatim videoga qo'ymanglar bo'ldi. Hazil. Asad aka, men hozir siz bilan gaplashib ko'ryapman-da. Nima siz stimul, ana orqangizdan nima drive qiladi? Men shuni tushunmayman. Dam olishga borsam, o'ylayman konkurentlarimni yo'qlar. Mana bunaqa darajaga kelishim bari o'zim emas, harakat qilishga. Nima drive qiladi sizni oldinga? Kuyganmi, nima bo'lgan? Yo'q. Tekst. Nalajini qo'yinglar. To'g'risini adda dushi uni video bo'lsinmi? Haqiqatan nima deydi Asadbek, hozir men 23 yoshli tadbirkorman. Men onam bilan bir xizmatlar ketaman mashinada. Oymi, nima deydi, ammalarimga tashlasam, gapga tashlab qo'ysam, mashinaga o'tiradilar, konditsioner yoqaman, 5 minut yuramiz. 6-minut o'rtasida qachon uylanasan? Shu savol sразу bo'lib keladi. 23 yoshli tadbirkor oy metalida qachon uylanasan? Men sразу aytaman, oyi, men tadbirkorman deyman. Nima deganing bu? Endi bu mana hamma savollaringizga javob deganida. To'g'risi, kuymaganman, просто nima deydi, bitta kuyganmiz, shundan keyin ish tanlaganman. Men ishlayman, brendimni yurg'izaman, hamma narsani qilaman. Endi nima deydi, meniki bo'lsa, yo'l mana shu hayot davomida chiqib qolsa chiqib qoldi, bo'lmasa bo'ydoq bo'lishga ham tayyorman.
yo'q. Mana bunaqa narsada keyin mana yosh bolalarning xatosi mana o'zim ham logistikada ishlagan shunaqa bo'lganman-da, bitta qiz bolani orqasidan yugurib, vaqtini ketkazadi, pulini ketkazadi. Undan ham eng qimmat vaqtida, puli ko'maydi, pul topiladigan narsa vaqti. Do'stlar, men qanaqadir qizlarni yomon ko'rgan insonsiz, qizlarni juda yaxshi ko'raman. Baribir avvalambor ish ko'ringlar. Ish ko'ringlar. Bog'inglarga qarasanglar, kapalangni o'zi uchib keladi. Bitta kapalangni orqasidan yursanglar, bog'inglar so'lib qoladi. Undan ko'ra bog'ga qarab yurib, suv quyini quyib yursanglar, kapalanglarni o'zi uchib keladi, yoqqanini tanlab olasiz. Zo'r gap bo'ldi lekin. Baribir ham savolga javob bermadingiz. Nima drive qiladigan? Uylanishmi, nima shunday? Yo'q, drive baribir nima deydi? O'zimga o'zim dokazat qilish. Men aytganimdek oddiy oiladan chiqqanman va katta farzand bo'lgani uchundir balkim shu dokazat qilishga harakat qilaman har doim, что men nimadirman-da. Men befoyda nima deydi? К сожалению, yangi pokoleniya shunaqa bo'lib ketadi. Kuni nimadir o'ynab, vaqtini o'ldirish bilan menda esa shunaqa narsa yoshligimdan bo'lmasdi. Men uydagilarim keltirib berishga harakat qilganman, что men oddiy bir nima deydi, nafas olayotgan jonzot emasman. Men foydaliman, men nimadir qila olaman. Shu narsani keltirib berish meni har kun uyg'ontiradi. Siz bitta farzand emasmi bo'ldi? Bizda 4 ta farzand. Siz nechinchi? Men eng katta farzandman. Eng qizig'i biz bir-birimiz oramizda musobaqa. Har bitta ukam mendan zo'roq eng qizig'i. Mana men bu yerda hozir sizlar bilan turibman, tadbirkorman. Mendan keyin ukam hozir Koreyada grantga o'qiydi va anaqa rocket science o'qiydi. Raketalarni anaqasi, naukasida o'qiydi. U xudo xolisa NASA pasalarga niyat qilganda. Uchinchi ukam IELTS'ni bitirib hozir logistikada ishlayapti. Tushunarli. Katta kompaniyada. Zo'r, demak, mana hamma ukalaringiz yaxshi ekan. Bunga nima sabab deb o'ylaysiz? Oilaviy qanaqadir? Oilaviyda, xudoga shukr, uydagilar shunaqa katta qilgan, birovni qo'liga qarab qolmasdan aytishganki, что bizani kelajagimiz bizani qo'limizda, tepadan tushib qolmaydi yoki kimdir kelib bermaydi. Ham yoshlikdan ukalarimni tortishga harakat qilgan menman. Chunki 18 yoshimda, 17 yoshimda Hidrolife kompaniyasiga kirganimda merchandiser bo'lib ishlardim-da. Yarim kunim ingliz tilida, yarim kunim ishda bo'lardi. Kakras oyligimni o'zim ingliz tilimga to'lardim, mendan keyingi ukamga to'lardim. Hozir qaysi grantda o'qiydi Koreyada. Mana shu narsalar bilan nima deydi? Mana nafaqat aka-uka, balkim ota-onalarning ham farzandi temasiga kirib ketsa bo'ladi bu. Yaxshi inson xohlaysizlar ham katta qilishda o'zingizlardan boshlashimiz kerak-da. Men, например, ukalarim agar men uyda telefon o'ynayotganimni ko'rsa, ular ham yotaveradi telefon o'ynab. Ular ko'rgan akasi ishlaydi, o'qiydi. Biz uyda o'tira olmaymiz deb, meni fikrimcha o'rnak olib harakat qilishgan. Tushunarli, zo'r. Keling shu anaqa savolni yopib ketdik. Savol bor, ko'pchilikni qiziqtiradigan. Agar yo'q, siz mayli kesib tashlaymiz. Adingiz nima ish qiladi? Adam davlat ishchisilar. Anvarov Toshboyev yaxshi tanishadi. Eng qizig'i bu yo'ni menga qurib bergan insonlar Adamni ishchilari, Adamni shogirdlari, ishchilari. Qurilishda ishlaydilarmi, nima bu? Yo'q, temir yo'llarda, O'zbekiston temir yo'llarida ishlaydilar. Men o'zimni kichkinaligimdan beri bilaman, Adam O'zbekiston temir yo'llarida ishlab keladilar. Hozir Qo'qondalar, uyda ko'p bo'lmaydilar. Hozirgacha eng qizig'i bir nima deydi, bir pромежуток bo'lgan, Adam uyda ko'p bo'lardilar. Hozir yana o'sha pромежуток qaytdi, Adam uyda ko'p bo'lmaydilar. Eng qizig'i nimadir bo'ladilar-yu, onamdan biladilar. Adam Instagramda o'tirmaydi, onam biladilar, keyin Adamga yetkazsa, Adam ham qiladi. "Oy, nima qildi yana gailar bilan?" deb sразу qiladilar. Adam O'zbekiston temir yo'llarida ishlaydilar. Tushunarli. Chunki ko'pchilik o'ylaydi, bu bolaning orqasida kimdir turibdi, постоянно shu uchun ham qiladi deb o'ylashadi. Da. Yo'q, oddiy, nima deydi? Mehnatkash bir katta inson turadi. Asad aka o'zi to'g'risi men sizni YouTube'da ko'rganman boshida. YouTube'da shunaqa albomli formatda videolar bo'lardi. O'zingiz ko'rmagansiz boshida umuman. Keyin sekin-sekin u YouTube'da ko'pchilik biladi, menimcha o'zi migalka, sirena mashinadan qo'yib gailadan qochib shunaqalar bo'lganda. U hozir nima bo'ldi? To'xtadimi endi? O'sha kontentmi? Men kakras Timur akam shu savolni berdilar. Juda ko'p odamlar bu narsani haligacha yozib boradi. Qaytadim o'zbeklar, kontent qaytadim, nima bo'ladi? Do'stlar, u kontent, конечно, zo'r. To'g'risi men aytsam bo'ladi, что men unaqa to'g'risini aytaman. Biz haqiqatan u narsani sevganim uchun, yoqqanim uchun u narsani qilganmiz. Lekin u narsani orqasida baribir marketing yotgan. Men u narsani qilganmanki, что o'sha brendimni kattaroq pog'onaga olib chiqishim uchun, o'sha energiyani mana shu narsaga solish uchun. Hozir shu narsa bo'lyaptimi? Bu narsani etib ketaymi, etib ketmaymi? Bu narsa bo'lyapti kameraga emas. Baribir nima deydi? Shunaqa zo'r mashinada yuramiz. Balkim kechqurun chiqayotganmiz hali ham. Balkim yig'layotganmiz, balki hali ham drift qilayotgandirmiz. Lekin bu narsani o'sha sizlar bilmaysizlar. Chunki videosini qo'ymaymiz. Endi только ish da. Performansda. Tushunarli, zo'r. O'zi nima bo'ldi anaqa? Nima deydi? Siz nima sabab bo'ldiki, siz shunaqa olib ketishlariga? O'zi eng qizig'i chiqqanimdan keyin sразу hamma o'ylarganda, что qiyin bo'ldi, Asad nima bo'ldi? To'g'risini aytaman, do'stlar. Umuman pushaymon emasman. Men uchun 10 kun bor, bir hikmatli 10 kun bo'lgan.
eng qizig'i birinchi kuni unaqa emasdir, lekin qolgan 9 kuni o'ylaganman. Shu 9 kunning ichida bilaman, men shu hozir chiqsam, shu. Men shu hamma hype'ni o'zim tarafga o'girib olishim kerak, menga muhim bo'lgan. Shu 10 kun ichida o'tirgan, nimaga kirib ketganman? Eng qizig'i bu savolga javob hali hech kimda yo'q. Mani versiyam nimadan iborat? Shu hodisa bo'ldi, yaxshi ish bo'lmadi. Kimdir vafot etdi. Shunaqa bo'lish kerak ekan. Ajali deydi-ku. Bizning dinimizda ham bor. Mani bu yoqda nimaga men unaqa bo'ldim? Meni fikrimcha nima deydi? Men o'zimni высказыванием bilan rezonans olib keldim va odamlar o'ylamasligi kerak edi, что bular hamma narsa можно ekan bular. Chunki bular tanishi bor, puli bor, boshqasi bor. Bularga hamma narsa можно emas ekan deb meni olib chiqib ko'rsatishdi. Mana shunaqa qilsanglar, shunaqa bo'ladi degan holda. Men umuman bu narsadan pushaymon emasman. Men uchun bu narsa nabor foydaga o'ynadi. Shu yerdan o'tib ketmoqchiman. Eng qizig'ini aytaymi sizlarga mana shu rezonans. 10 kun ichida o'tirgan bo'lsam, chiqqanimdan keyin bildimda. Birinchi 4-kun bizani juda yomon ko'rishgan. Bizani so'kib, bular odam nima deydi? Ishlatilmagan, matib qolmagan ekanda. 5-kun Chiqqaningizdan keyinmi yo? Chiqqanimdan keyin bilganman bu narsani. 5-kun video chiqqan ekan. Gai xodimi o'zlari yugurib chiqqandi. Keyin odamlarning shunaqa fikri o'zgargan kommentariyda. Naborot bizani yonimizdan olib, nima deydi? Vafot etgan gayini ham so'kishyapti-da kommentariyda. Mana shu narsani aytib ketish menga juda ham muhim. O'shanda men tushunganman. O'zi har doim tushuncha bo'lardi, что odamlarning fikri o'zgaruvchan. Odamlar bitta fikrda turmaydi. O'shanda o'zimga o'zim bir hikmat qilib olganman. Odamlarning fikriga hech qachon qaramaslik kerak. Chunki men bitta vafot etgan odamni ham so'kib ketyapti kommentariyda. Sani so'kib turib, buni aybi bunaqa bo'lib qolgandan keyin buni so'kib ketishyapti. Shundan tushunsa bo'ladi, что odamlarning fikriga qaramaslik kerak. Fikr o'zgaruvchan odamlar. Tushunarli. Chiqdingiz, bilmaysiz nimaga sizni endi shu serien migalka qo'yib yurganingiz egay otgan sizga jezellar ushadi menimcha. Yo'q, emas. O'sha narsani deb rezonans bo'lgan boshida, mana X5, X7 chiqdimi X7? emas, hammasi chiqqan, hammasi haydab yurishibdi, hammasi zo'r. Boshqa narsani aytgandek yoki men videoda aytganman, haqiqatni aytib qo'yganman. Haqiqat, bu haqiqat. Haqiqatni aytib qo'yganman, что bizga mana shunaqa narsalar osonroq bo'lgan, что bizning tanish bilishimizda borligini evaziga deb. Men haqiqatni aytib qo'ygani balki meni aybimdir. Lekin hozir unaqa emas. Eng qizig'i mana ko'plarda fikr bor, meni gaylar yomon ko'radi. Mana hozirgacha klientlarni BMW'da chiqaman. Stagedan keyin doverniz hammasi dokument joyida, gay to'xtatib qolsa, bu sansan-ku deydi. Bir xillar bilan sporlashib ketadi. Yana boshladilaringmi deb. Yarim gaylar bor, ukajon, mushkuling oson bo'ldimi? Ishlaring joyiga tushib ketdim, baribir nima deydi? Yaxshi insonlar ham bor. Yaxshi to'g'ri fikrlaydi. Tushunarli. Lekin shu paytgacha siz qanaqadir DTP kimnidir hayoti urib yorishlar unaqa narsalar bo'lmagan. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, mana kim kuzatib borsa biladi, YouTube kanalida bitta ham DTP'miz bo'lmagan. DTP'ga ham olib kelmaganmiz, DTP'miz ham bo'lmagan. Shunaqa bo'lgan ekan. Bo'lganda siz qo'ymagan, shunaqalar bo'lgan. Yo'q. Bo'lmagan. Naborot qo'yardim-ku. Prosmotr ko'p bo'lsa qo'yib yuborardim. Unga qo'ygan bo'lardingiz. Men qo'ygan bo'lardim. Haqiqatan DTP'lar bo'lmagan. Qanchalik nima deydi, crazy haydamagan bo'lsak, qanchalik mana videolarni qo'yib ketsanglar hozir yoki как раз mani montajyorlarni mashinadan yasab yuboradi, qanchalik haydamagan bo'lsa ham DTP bo'lmagan. Tushunarli. Zo'r, gap yo'q. 10 kun o'tdi, chiqqaningizdan keyin nima bo'ldi? Minusga ketdimi biznes yoki plusga ketdimi, nima bo'ldi? Hamma kelib normalniy PR qilib oldingiz, lekin. Shu 10 kun deyshadi-yu, shunaqa ko'p emotsiyalar o'tib ketadi, bor ichimda. To'g'risi har gal yengilay mana shu. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, mana shu 10 kun ichida bitta mashina kelmagan mana shu ustaxonaga. Eng qizig'i men uchun mana shu 10 kun og'ir nima deydi, muammolar mana shu 10 kun mana 10 kun chiqdimi? O'ylaganman bo'ldi, qiyinchiliklar orqada desam, naborot. Qiyinchiliklar endi kutib turgan ekanman, haqiqiy qiyinchiliklar. Kelsam jamoam mensiz ozgincha susayib qolgan, mashinalar yo'q, bu yoqda arenda, bolalarning oyligi. Men aytgan bolalar stop, davay hamma o'zini qo'lga olsin-da, davay bosamiz, ishlashimiz kerak. Xudoga shukr, mana hozir ishxonamizdamiz, mashinalar to'la, rizqimiz bor. Xudoga shukr. Ming qadar shukr. Bizga bu foydaga o'ynadimi? Haqiqatan foydaga o'ynadi. Chunki orqamizda mahalladagilar ham kelganda, bolalar mana shu sizlarning joylar mana shudami? Mana shu necha yildan beri yashaymiz, bilmasdi shu joylar bu yoqda. Mana shu videodan keyin bildik deb aytishgan. Shunaqa insonlar bor. Tushunarli, zo'r. Endi videomiz yakunida o'zi выпуск qisqacha bunga to'xtalib o'tib ketdik. Maqsad bu situatsiyani ochish emas. Shu Uzbelas Performance shunaqa biznes yosh tadbirkorni qo'llab-quvvatlab ko'rsatish shunaqa biznes borligini. Chunki nimaga zo'r ketayotgan tadbirkorlardan biri aslidagi yaxshi ketyaptilar. Ko'z tegmasin. Oxirida konkurs sizdan traditsiya bo'yicha. Hamma videomiz oxirida konkurs qilamiz. Konkurs nimadan iborat bo'ladi? Kommentariy yozish kerak bo'ladi.
Da. Men aytaman, shartini 5 ta ishtirokchiga nimadir qilish kerak bo'ladi. Deylik, biz endi O'zbelas performance obzor qilyapmiz-ku. Da. Shunga taalluqli bo'lish kerak. Misol uchun, mayli men unaqa qilib beraman emas, imенно mana shu joydan bo'lish kerak unda. Boshqa narsaga aloqasi bo'lmasligi kerak. Xo'sh, konkurs nimadan iborat bo'ladi do'stlar? Kommentariy yozamiz. Kommentariy men aytdilar, yaxshi ketyapman, planlarim bor dedilar, qanaqadir mensiri, mana shunaqa detailing tuning atelier deydimi, nima deydi, shunaqa darajaga chiqmoqchiman dedilar brendga. Nima deb o'ylaysizlar? O'zbelar shunaqa darajaga chiqadimi? Chiqsa ham necha yillar shunaqa ko'ryapsizlar? Kommentariyada yozib ketinglar, necha yildan keyin O'zbelas mirovoy brendga aylanadi. Kimni kommentariyasi qiziq bo'lsa, 5-10 yildan keyin O'zbelas qanaqa ko'rayotgan bo'lsanglar, kommentariy yozsanglar, yoqqan 5 tasini tanlab olib, shunga nima beramiz? Как раз 5 ta bo'lsa, do'stlar, O'zbelas podnomeri hamma biladi, juda qadrli. 5 ta bo'lsa mana qilamiz. Yo'qmi, ko'rsating. 5 ta bo'lsa, 4 tasini bez magnit bo'ladi, 5-inchisi magnitli bo'ladi. Hozir ko'rsatgan qanaqa holatda ko'rinish. Keyin ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerak, bu sotib ola olmaysiz, to'g'rimi buni? Da, hech qanday sotib ola olmaysizlar. Siz aytib o'tdingiz, saytga kirib, poddelka original bilsa bo'ladimi? Bizning O'zbelas Performance Instagram sahifamizga o'tsanglar, sayt bor. Silka o'sha yerga kirib yozsanglar, 3 ta 7 ta yozsanglar, yoda Abbosbek Fazulayev ham mashinalari bor, ularda ham podnomer turadi. Mashinalar nomerini yozsanglar chiqadi. Mashinaning egasini, ismi, mashinaning turi va podnomer turganda rasmi. Saytdan tekshirsanglar bo'ladi, originalmi, ne originalmi. Bu podnomerni siz hech qayerdan sotib ola olmaysiz, uni faqat men hadya qila olaman. Tushunarli. U reklama uchun tekin ham berib yormaysiz. Yo'q, hech qachon. Например, bo'lgan zo'r mashinalar kelgan, "Oka, podnomer sotib olmoqchiman." Bermayman. Reklama bo'lsa ham. Ya'ni undan ham qizig'i. Bir marta menejer taklif qilgan, bir 30 tacha zakaz qilganmiz. Ko'p kelib qolganda bir o'ylaganimizdan ko'ra, biz bir 10 ta zakaz qildik, bilmasdan 30 ta qilib berishgan ekan. Bitta storiesga chiqqanmiz. Mayli sotamiz. Faqat 5 ta donasini sotamiz deganmizda, undan ko'pini sotmaymiz deganmiz. Ishonasizmi, stories soat 12 da qo'yganman. 12:44 da 5 ta sotilib ketgan $100 dan. Sotilsam $100 dan qo'yganmiz. 40 minutda $500. Zo'r. Mana brend kuchi o'rtoqlar. Shunaqa hammaga emas, baribir. Bitta brendni, o'zi bilasizmi, targoviy marka bo'ladi, brend bo'ladi. Targoviy marka u ko'p narsa bo'lishi mumkin, u narsani brend qilish qiyin. Deylik, mana shu detailingda juda ko'p targoviy markalar bor. Sergeliga borasizmi, boshqa ko'chalarda ko'rasiz, u targoviy marka. No, brend qilish unga pul olasiz, tiqasiz, miya kerak bo'ladi. Shu bo'ladi, bor ekan, mana hozir sekin-sekin qo'llab-quvvatlab, like bosib qo'yinglar, kommentariy yozib. Xullas shunaqa o'rtoqlar, hozir nomerlarni kutib, mana как раз. Mana podnomerlarimiz mana bunaqa holatda, magnitnisi mana bunaqa, ne magnitnisi mana bunaqa. 4 ta bundan beramiz, bitta bundan beramiz. Nima bu FPU? Yasab beradigan brend. Bizga buni brend yasab berishadi, bu gap. Bu brendni ham Said Amiraga sizga alangali salom, brendingiz yursin. Mana shu ham yozsanglar, bitta bizning brendimizni qilib berishmaydi. Chunki kuniga 50 martalab qilishar ekanda bularga. Demak, anaqa qilingan, patentlangan. Da. O'zi patentlanganmi o'zi? Da, zo'r. Mana buni olib tashladi, menimcha sariq, ya'ni bu taqqanda bundan shilinadi video uchun ham. Glyansoviy bo'lsa kerak, menimcha. Da. Tushunarli, zo'r. Demak, o'sha kommentariy yozgan odam 4 ta bez magnit, bitta magnitli. Magnitli qanaqa shunda ustili taraf? Shuni oladi, to'g'ri ketaveradi. Hozir yana 10 sutka shungan. Tushunarli. Zo'r. Mana o'rtoqlar kommentariy yozinglar. Ikkitalik bo'ladi bu, конечно, to'g'rimi? Da, конечно, komplekt bo'ladi. Yo'q, orqasida bo'ladimi faqat? Yo'q, komplekt. Bu sotilmaydi o'rtoqlar, tushunishinglar uchun. Shuning uchun kommentariyani bambit qilinglar, mashinangizga taqib yurasizlar takoy, skromniy bo'lib. O'rtoqlar, video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yib, Asad akamga menga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Men o'ylaymanki, vyupust qiziq chiqdi. Nima deb o'ylaysiz? Mana shunaqa deb o'ylayman. Avvalambor boshida aytganimdek, do'stlar, faqatgina sizlarni podдержкалandi, vloglar, kontentlar rivojlanadi. Xudo xolisa, men ham Timur akaga addushi niyat qilaman, что Rossiyada bilasizmi, tadbirkorlardan anaqa intervyu oladigan insonlar bor, ular haqiqatan boshqa urovenda. Meni fikrimcha, O'zbekistonda hali unaqa inson yo'q. Astoydil niyat qilaman, Timur aka shu urovga chiqib, xudo xolisa, katta tadbirkorlardan, O'zbekistonda millionerlardan intervyu olishlarni niyat qilgan bo'lardi. Rahmat katta. Timur aka, vaqtingiz uchun rahmat. Hammaga rahmat.